Bolasi nima ekan aka buni? Bolasi buqacha. Nechinchi bolasiga? To'rtinchi bolasiga necha litr sutga? 30 ta. 30 ta sutga. Nechi pul? 70 million. 70 million. Bozor pul berdimi? 63, 63, 63,5 qilishyapti. Savdosi 63,5 million so'm bo'lyapti. 70. Nechta sutga garantiyasi? 30 taga. Savdosi bor. 30 ta sutga garantiyasi bor ekan molimiz. Mana kovush qaytarib, sog'lomligini aytib turibdi, sutlari quyuqligini mana bolasi aytib turibdi. Juda ham zo'r holatdagi bolasi. Telefon raqam qoldirib yuboramiz, shunaqa sigirlar bormi? So'rang ulardan, maniki emas, tog'amniki. Tog'angizga. Telefon raqam qoldirishmas ekan, savdo bo'lib turibdi ekan.